Alright. So, demak, har doim readingni bajarayotganda siz uning ichidagi so'zlarni albatta o'rganib chiqishingiz kerak. Agar o'rganmasangiz, hech qachon rivojlanmaysiz. Har bitta IELTS readingni siz o'sha so'z o'rganish uchun imkoniyat sifatida ko'rishingiz kerak, g'oyalar o'rganish sifatida ichidan. Va men dars bersam, sizga har doim o'sha vocabulary bilan beraman. Ko'rganingizdek, o'sha barcha so'zlari tarjima qilib chiqilgan. Taxminan 149 ta so'z chiqdi. Endi 9 oladigan odam bilan, ya'ni men 9 olganman, sababi shu so'zlarni yaxshi tushuna olaman. Siz ham shu darajaga yetmoqchi bo'lsangiz, ya'ni yaxshi bo'lmoqchi bo'lsangiz, readingdan so'zlarni ko'p bilishingiz kerak. Ya'ni so'zlarni ma'nosini, mazmunini tekstda tushuna olishingiz kerak. Xo'p, shu narsa birinchi o'rinda har doim. Vocabulary is the most important thing. So'zlar eng muhim narsa. Alright, ovoz hammaga yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, unda darsni boshlaymiz sizlar bilan. Alright, qani ketdik. Xo'p, hamma o'rganib chiqqan bo'lsa, demak, savol turlariga qaraymiz. Birinchi navbatda reading bajarayotganimizda savol turlarini ko'rib chiqishimiz kerak. Bizda qanaqa savol turlari bor? Demak, birinchi savol turlarimiz bu multiple choice savollar bor ekan. Ikkinchi savol turlari bu summary completion va variantlar bilan kelgani. Xo'p, uchinchi savol turimiz bizda yes, no, not given. Ya'ni yes, not given savol turlari bor. Xo'p, endi bu savol turlarida men o'zim birinchi ishlaydigan savol turim bu albatta multiple choice bo'ladi. Nimaga multiple choice? Chunki multiple choice'lar savollari tartib bilan keladi. Multiple. Xo'p, hozir yozaman bu yerdan. Bittasini eslab qolinglar. Demak, multiple choice questions are always in order. Har doim tekstlar tartib bilan keladi. Tekst qanaqa tartibda bo'lsa, savol xuddi shunaqa bo'ladi. Birinchi savol turlarimiz paragrafni boshda kelsa, keyin uni ketma-ketlikda har doim tartib bilan keladi. Shuning uchun birinchi savol turi ham, men ishlaydigan savol turi ham multiple choice bo'ladi. Va birinchi qiladigan ishimiz bu savollarni tushunib chiqishimiz kerak. Savolni ko'rib chiqamiz demak. Birgalikda. Xo'p. Endi men qanday ishlayman o'zi? Multiple choice'lar bilan ishlash qanaqa bo'ladi? Birinchi navbatda savolni o'qib chiqaman. Xo'p. Birinchi navbatda I read the question without looking at the options. Ya'ni variantlar bor-ku, variantlarga qaramasdan birinchi navbatda shunchaki savolni o'qib chiqaman xolos. Boshqa narsalarga e'tibor bermayman. Ikkinchi qiladigan narsam ikkinchi navbatda I read the passage. Passage'ni kerakli qismini o'qib chiqaman va oxiridagini deal with the options. Oxiridagina variantlarga qarayman. Demak, multiple choice savollarda har doim shu ishni qilamiz. Birinchi navbatda multiple choice va savolni o'zini o'qib chiqamiz. Hech narsaga e'tibor bermasdan tekstni o'qiymiz. Tekstni yaxshilab tushunib, keyin variantlarga oxirida qaraymiz. Demak, birinchi savolga qaraymiz. Nima deyapti? According to the writer, yozuvchining fikriga ko'ra, Ekman became interested in lying after a question from his deyapti. Nima deyapti bu yerda? Yozuvchining aytishicha, Ekman yolg'on gapirishga qiziqib qolgan, ya'ni yolg'on gapirish haqida o'rganishga qiziqib qolgan. Qachonki unga kimdirdan savol kelganda deyapti. Kimdirdan savol olgan ekan va o'sha savoldan keyin bu lyingni o'rganishga qiziqib qolgan ekan. Endi bizda keywordimiz bu Ekman bo'ladi, ya'ni tekst ichidan topishga yordam beradigan. Endi savolga qaraymiz. Tekstga qarayman aniqroq. Xo'p. Mana bu yerda aytyapti. Demak, Art of Deception. Art of Deception degani o'zi yolg'on gapirish san'ati deb atalar ekan tekstimiz nomi. Va nima deyapti birinchi? Subheadingga nima deyapti? Do tiny changes of facial expressions show whether someone is lying, whether someone is telling lies. Demak, yuz ifodasidagi kichik o'zgarishlar biror kim yolg'on gapirayotganini ko'rsatib bera oladimi yoki yo'qmi degan savolga javob berar ekan bu artikl. Endi tekstni o'qiymiz birinchi. Mana ko'rganingizdek, Ekman so'zi mana bu yerda joylashgan birinchi paragrafda. Demak, butun savolimiz
Ya'ni multiple choice-imizni savoli, demak, body paragraph 1 ga aloqador bo'ladi. Birinchi paragrafda bo'ladi. Endi o'qiymiz. Nima deyapti? 40 years ago, 40 yil oldin, the research psychologist Dr. Paul Ekman was addressing a group of young psychiatrists. Address degani bu yerda address ya'ni manzil degan ma'noda emas, balki murojaat qilmoq degan ma'noda kelyapti. Xo'p, buni ham hozir boshqa joyga qo'yamiz. Demak, tarjima qilamiz hozir tekstni. Xo'p, address gaplashmoq, murojaat qilmoq degani kimgadir gapirmoq degani. Kim bilan gaplashayotganiga, demak, Dr. Ekman bir guruh yosh demak, doktorlar bilan gaplashayotgan ekan. Psychiatrist degani o'sha psixoterapevt degan ma'noni anglatadi, adashmasam. Psychiatrist. Demak, agar so'zini bilmasangiz, mana bu yoqqa qarasangiz bo'ladi. Mana har bitta kerakli so'zni bu yoqqa yozib chiqaman. Demak, psychiatrist degani o'zbek tilida psixiatr degani ekan, yoki ruhshunos desangiz bo'ladi. Psixiatr. Demak, nima deyapti? Demak, yosh psixiatrlar bilan gaplashayotgan ekan, ruhshunos doktorlar bilan. Qaysi doktorlar ekan? In training. Training degani bu shug'ullanish, demak, shug'ullanishdagi demak, mashg'ulot o'tkazayotgandagi yosh psixiatrlar bilan gaplashayotgan ekan. Qachonki when he was asked a question, undan savol so'ralgan ekan, the answer to which kept him busy ever since. Va bunga javobi, mana o'sha savolga bo'lgan javobi uni o'sha paytdan beri band qilib qo'ygan deyapti. Xo'p, endi nima deyapti yo'g'ida? Suppose the group wanted to know, tasavvur qiling deyapti. Guruh bilishni xohladi. Nimani bilishni xohladi? A patient swears they are telling the truth. Yani. Swear degani swear qasam ichmoq degani. Demak, aytyapti, qarang. Aytaylik, bitta patient, bitta bemor qasam ichyapti. Nima deb qasam ichyapti ekan? To'g'risini aytyapman deb qasam ichyapti ekan. Va tasavvur qiling deyapti, guruh xo'p. Ko'rmay qoldim, demak. 10 second. Xo'p, nima deyapti? O'sha yolg'on gapiryaptimi yoki yo'qmi? Shu narsani bilishni xohlabdi guruh. Xo'p, va o'sha bemor demak, rost gapiryaptimi yoki yo'qmi shuni bilmoqchi. They look and sound sincere. Ular, demak, samimiy degani, sincere degani, sincere ko'rinar ekan. Demak, bizda keyin savol bo'ladi. Here's the question. Is there any way you can be sure they are telling the truth? Tarjimasi nima bo'ladi shu gapni? Gruppada yozaylik. Xo'p, sizlar ham aktiv bo'linglar, demak. Demak, shu gapni tarjima qilib ko'ringlar. So here's the question. So here is the question. Xo'p, is there any way you can be sure they are telling the truth? Ular rost gapirayotganini ishonchimiz komil bo'lishiga ishonch. Tarjima ko'ringlar, qanaqa tarjima bo'ladi shu gapni? Gruppada yozamiz, tarjima qilamiz. Xo'p, tarjima qilib ko'ramizmi? Demak, xo'sh. Demak, gruppada tarjima qilamiz. Yaxshi, demak, to'g'ri tarjima qilamiz. Xo'p, boshdan tarjima qilsak ham bo'ladi o'zi. Demak, 40 yil oldin, demak, psixolog Dr. Paul Ekman bir guruh yosh psixiatrlar bilan, qanaqa psixiatr deyapti? Trainingdagi. Paul Ekman bir guruh shug'ullanayotgan degani bu yerda endi trainingda bo'layotgan, o'sha o'zini kasbini o'rganayotgan, shug'ullanayotgan bir guruh shug'ullanayotgan bir guruh yosh psixiatrlar ga
bilan gaplashayotgan edi va unga savol beribdi. O'sha paytda unga savol berilibdi va uning javobi, ya'ni bu savolga uning javobi uni, demak, shu o'sha paytdan beri o'sha ever since degani o'sha paytdan beri degani, o'sha paytdan beri uni band qilib kelar ekan. Xo'p. Menimcha javobni topdik. Tekstning javobi menimcha chiqdi. Birinchi savolimizning javobi chiqdi. Endi variantga qaraymiz. Qaysi biri bo'ladi? Xo'p. Qaysi javobni tanlaymiz? A, B yoki C yoki D. Qaysi javobni tanlaymiz? Kimdan savol olganda? Peerslardanmi? Patients, students yoki teachers. Peers degani bu tengdoshlar degani. Tengdoshlar yoki hamkasblar deb tarjima qilsangiz bo'ladi. Xo'p. Peers degani bu tengdoshlar degan ma'nosi bor. Yoki bu yerda hamkasblar degan ma'noda kelyapti. Qolganlarni menimcha tarjimasini bilsangiz kerak. Qaysi javobni tanlaymiz? Demak, ko'pchilik qaysi javobni tanlayapti? Demak, peers. Peers'dan savol olganmi? Nima deb o'ylaysiz? Peers. Bu yerda keywordimiz qaysi edi? Keywordimiz tekstda. Tekstda aniq aytib qo'ygan edi. Xo'p. Kimdan savol olganmi? Qarang. A group of young psychiatrists in training. Ya'ni shug'ullanayotgan paytda, ya'ni shug'ullanish bilan yurgan qisqasi mashg'ulot o'rganayotgan psixiatrlar bo'lyapti-da bu yerda. O'rganayotgan psixiatr degani axir bu nima edi? Student bo'ladi. Demak, to'g'ri javobimiz student bo'ladi. Agar C javobini tanlagan bo'lsangiz, to'g'ri javob bo'ladi. To'g'ri javob xo'p. Xo'p, C bo'ldi. Chunki keywordimiz mana bu yerda aytib qo'yilgan. Students bu yoqda young psychiatrist in training. Shunga sinonim bo'lyapti gapimiz. Xo'p. All right, young psychiatrist in training. All right, birinchi savol tushunarli bo'ldi. Ancha hammaga. Keyingi savolga o'tamiz unda. Keyingi savolimiz qaysi? All right, one second. Hozir keyingi savol topamiz. All right, keyingi savolimiz nima deyapti? The writer refers to the 12 minute interviews in order to. Yozuvchi 12 minute interviewlar haqida gapirib o'tdi. Nima maqsadda? Nima maqsadda o'sha 12 minute interviewlarni aytib o'tganini topishimiz kerak. Shu savolimiz bizning savolimiz bo'lyapti. Qarang, bu savol turida ham siz tekstni to'liq o'qib chiqishimiz kerak bu yerda ham. Xo'p, tekst qani bu yerda? One second. Hozir. Savolga qaytamiz. Demak, 12 minute interview'ni topamiz. Mana 12 minute interview. Endi sizlar bilan quyidagi narsani bajaramiz. Qaranglar, har bitta gapni birgalikda tarjima qilib chiqamiz. Shunchaki ishlamasdan birgalikda tarjima qilib ko'ramiz. Har bitta gapni tarjima qilib chiqamiz. Xo'p. Demak, mana bizga savol keldi. Demak, birinchi gapni tarjima qilamiz birinchi. Xo'p. Birinchi gapimiz. As part of his research, he had already filmed a series of 12 minute interviews with psychiatric patients. Nima deyapti? As part of degani shu narsani bir qismi sifatida. As part of ning bir qismi sifatida. Xo'p. Film. Film degani bu suratga olish, kinoga olish degan ma'noda, ya'ni video tasmaga olish degani. Xo'p, intervyuni bilsangiz kerak. Psychiatric patients bo'lsa,
psychiatric patients bu hop psi qisqasi ruhiy kasallar desiz bo'ladi. Qanaqa ruhiy kasallar. Endi tarjima qilib ko'ramiz. Qanaqa tarjima bo'ladi? Kurpada tarjima qilamiz. Translation. Tarjima qilib ko'ramiz. Kurpada qani? Xo'p, tarjimasi nima bo'ladi? Ha, part 3 da savollar ketma-ket keladi. Hammasimiz, lekin multiple choice'lar ketma-ket keladi. Multiple choice savollari ketma-ket keladi. Tarjima qilib ko'ringchi, o'sha tepada lug'atlardan foydalanib, qaysi javobni tanlaymiz? Qaysi javobni tanlaymiz? Xo'p, heading haqida videolar jo'natilgan. O'sha videoni ko'rib chiqsangiz bo'ladi. O'sha pin qilingan messajga kirsangiz, headinglar ishlash bo'yicha zo'r usul o'rgatganman, qanday ishlash bo'yicha. Yaxshi, tarjima qilamiz demak. As part of his research, he had already filmed a series of 12-minute interviews with scientific psychiatric patients. Xo'p. Izlanishining bir qismi sifatida tarjima qilaman sizlarga. U allaqachon xo'p, bemorlar bilan o'sha psychiatric bemorlar bilan psix qisqasi ruhiy deb ketaveramiz. Ruhiy bemorlar bilan 12 minutlik interviewlar olgan ya'ni edi deyapti. Xo'p, tarjimasi shunaqa. Qaranglar, menimcha har bitta videoni, har bitta qismini tarjima qilsam juda ko'p vaqt ketib qolar ekan. Shuning uchun xo'p, sizlarga ishlab ketaman. Tez tekstni tushunib sizlarga ishlab ketaman. Qaysi javobni tanlay dedim. Xo'p, bu yoqqa qaytamiz. Out of deception. Faqat bunda yaxshilab quloq solib turinglar. Tarjimasini sizlarga tushuntiraman. O'qib ketaman va birdaniga tarjima qilaman. Eshitib, yaxshilab tushuntiringlar. Xo'p, izlanishining bir qismi sifatida u allaqachon 12 minutlik intervyularni olib qo'ygan ekan psychiatric patientlar bilan, ya'ni psixiatrik muammosi bo'lgan bemorlar bilan 12 minutlik video olgan ekan, 12 minutlik intervyular olgan ekan video. Subsequent conversation va keyingi suhbatida one of the patients told him that she had lied to him. Uning bemorlardan bittasi unga aytibdiki, ya'ni Ekmanga aytibdiki, u aldagan ekan, ya'ni o'sha ayol bemor aslida aldagan ekan unga. Keyin aytayapti, Ekman o'tiribdi-da, demak, stolga qaygadir o'tiribdi va kinoga qarabdi, ya'ni yozib olgan filmiga, intervyularni ko'rib tomosha qilibdi. But saw nothing noteworthy. Noteworthy degani e'tiborli biror narsa degani. Lekin aytayaptiki, hech qanaqa e'tiborli narsa ko'rmapti. E'tiborga arziydigan narsani ko'rmapti videoni ko'rsa. Then undan keyin deyapti, he slowed it down and looked again. Videoni yana sekinlashtiribdi-da va yana bir marta tomosha qilibdi. Then he slowed it even further. Keyin yanada sekinlashtiribdi videoni va kutilmaganda ko'ribdi. Nimani ko'ribdi? There across just two frames of the film. Filmning ikkita qismida, ikkita kichkina qismida o'sha narsani ko'ribdi. He saw it deyapti. Nimani? An intense expression of anguish. Endi bu yerda siz so'zni bilishingiz kerak. Anguish degani qayg'u degan ma'noni bildiradi. Qayg'u. Expression degani an intense expression of anguish degan ma'no. Gapda ma'nosi shuki, o'sha kuchli qayg'uning kuchli ifodasi. Ya'ni yuzida, o'sha bemorni yuzida qayg'u ifodasini ko'ribdi. It lasted less than a 15th of a second.
15 of a seconds degani soniyaning 15 soniyasi degani. Xo'p, ya'ni soniyaning 15 soniyasida, shu soniyani 15 dan bir qismida sodir bo'pti. Demak, 1 sekunddan ham oz vaqt sodir bo'pti. Lekin deyapti, once he spotted the first expression, lekin deyapti, u birinchi ifodani tanishi bilan he soon found 3 more examples. U yana 3ta variant topdi, ya'ni 3ta misol topibdi o'sha intervyuda. Ya'ni yana 3ta narsani topibdi, shunaqa expression ko'rsatgan. Va deyapti, he termed his discovery micro expression. Va u o'zining topilmasini micro expression deb atabdi. Va o'sha narsa nima ekan? Very rapid and intense demonstration of emotion that the subject intended to be concealed. Xo'p. Subject degani bu shaxs degan ma'noni aytadi. Xo'p. Conceal degani yashirmoq degani. Intent bu xohlamoq. Endi aytayaptiki, o'sha yolg'on gapirgan odam o'sha his-tuyg'uni conceal qilish, yashirishni xohlagan ekan deyapti. Va o'sha narsa micro expression deb atalar ekan. O'sha kichkina expression. Endi bu yoqqa qaytamiz, demak, savolga qaytamiz. Butun tekstimiz nima haqida ekan? Tekstimizda o'sha 12 minutlik intervyu o'tkazibdi va keyin bitta bemordan so'rasa, u yolg'on gapirdim degan ekan, qaysidir bemor yolg'on gapirgan ekan. Keyin u videoni qayta ko'rib chiqib, lekin hech narsani ko'rmabdi. Lekin videoni sekinlashtiribdi va sekinlashtiribdi va birdaniga videoda bitta narsani ko'rib qopti va o'sha narsa shu ekanki, o'sha bemorini yuzida 15 soniya tushasiz. 1 soniyadan ham kamroq vaqt uchragan qayg'u ifodasi bo'lgan ekan. Yuzida qanaqadir qayg'u ifodasi bo'lgan deyapti. Va o'sha expressionni birinchi marta ko'ribdi va undan keyin yana 3ta misolini ko'ribdi. O'sha bir xil intervyuda yana 3ta misol, ya'ni 3ta odam xuddi shunaqa yuz ifodasini ko'rsatibdi. Va bu yuz ifodasini, ya'ni qisqa vaqt sodir bo'ladigan yuz ifodasini nima deb atabdi? Micro expression deb atarkan, kichik expression, kichik ifoda deb atarkan va bu narsani subject, ya'ni o'sha shaxs, o'sha intervyudagi bemorlar yashirishni xohlagan ekan, conceal bo'lishni xohlagan ekan. Endi shu anaqaga qarab turib tekstga qaraymizda va variantlarni tanlaymiz. Xo'p. Savolimiz qani? Endi variantlarga qaraymiz. Xo'p, qaysi javob to'g'ri keladi? The writer refers to the 12 minute interview. Avval buni jo'natib qo'yay sizlarga. Gruppaga jo'natib qo'yaman buni. Ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Xo'p. Bu tekstimiz. Endi variantni tarjima qilib chiqamiz. Birinchisi nima deyapti? Nima maqsadda ko'rsatilgan? Buni ikkinchisi aytayapti. Qanchalik tez bemorlar yolg'on gapirishini ko'rsatish uchun. Xo'p, yoki bunisi ikkinchisi. Describe the origins of Ekman's theory. Ekmanning nazariyalari kelib chiqishini tasvirlash uchun. Bu keyingi savol. Ikkinchisi, compare Ekman's research to previous studies. Ekmanning izlanishlarini oldingi izlanishlariga taqqoslash haqida gapiryapti. Taqqoslash. Va oxirgisi, xo'p, nimani ko'rsatish? Bemorlarning xulq atvoriga kinoga olish ta'sir qilishi mumkinligini ko'rsatish. Endi mana tarjima qilib chiqdik. Har bitta savol tarjima qilib chiqilgan. Xo'p, belgilab qo'yay, demak, o'zbekcha javoblarni. Endi qaysi variant ko'proq to'g'ri keladi? Gruppaga jo'nataman hozir. Kanalga jo'nataman. Sizlar topishga harakat qilasiz. Hozirgina ma'lumotni ko'rsatganimdek. Qaysi javobni tanlaymiz? Nimaga bu 12 minutlik intervyuni aytib beryapti? Birinchisi, bemorlar qanchalik tez-tez yolg'on gapirishini ko'rsatish uchun. Ikkinchisi, Ekmanning nazariyasini kelib chiqishi qanaqa bo'lganini tasvirlash uchun.
uchinchisi Ekmanning nazariyasini, Ekmanning izlanishlarini undan oldingi izlanishlarga taqqoslash. Va oxirgisi o'sha bemorlarning xulq-atvoriga kinoga olish ta'sir qilishi mumkin. Ya'ni bemorlar o'tirgan bo'lsa, ularni videoga oladigan bo'lsak, o'sha videoga olishingiz ularni xulq-atvoriga ta'sir qilishi mumkin ekan. Qaysi javobni tanlaymiz? Hop. Aktiv bo'lamiz, hamma. Qolganlar ham. Qaysi javobni tanlaymiz? Tekstga asoslanib. Demak, ko'pchilik menimcha tanladi. Demak, endi sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Qarang, birinchi javob bo'lishi mumkinmi? Xo'p. Qayerda edi tekstimiz? Demak, birinchi savol to'g'ri javob bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Nimaga to'g'ri kelmaydi? Chunki qanchalik tez-tez yolg'on gapirishini misol qilmayapti. Shunchaki 3 marta bo'lgan, faqat boshqa intervyuda, lekin qanchalik tez-tezligi yetib olmayapti. Xo'p, B javob ehtimoliy javob, shu ehtimoliy javob to'g'ri javob, lekin qolgan variantlarni ham ko'rish kerak. C da aytayapti. Ekmanning izlanishlari va boshqa izlanishlar. Ko'rganingizdek, boshqa izlanishlar haqida umuman aytilmagan. Shuning uchun C javob noto'g'ri bo'ladi. C javob noto'g'ri. Va oxirgisi kinoga olish bemorlarning xulq-atvoriga ta'sir qiladi. Bu haqda aytmagan. To'g'ri javobimiz shunda B bo'ladi. B javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. Ya'ni Ekmanning nazariyasini kelib chiqishi haqida bu tekstimiz. Xo'p. Shu javob bo'lyapti. B javobimiz to'g'ri bo'ldi. Demak, menimcha hammaga tushunarli bu javob. Endi keyingi variantga o'tamiz. Keyingi savolga o'tamiz. Xo'p. Keyingi savolni ham tarjima qilib chiqamiz birga. Xo'p. Savolimiz qani o'zi? Xo'p, keyingi savol. What is the writer's point in the third paragraph? Tarjima qiladigan bo'lsak, 3-chi paragrafda yozuvchining fikri qanaqa? Fikri yoki maqsadi desam bo'ladi. Asosiy fikri yoki maqsadi nima? Xo'p. Bu savol turida siz asosan nima edi? Paragrafni to'liq o'qib chiqishingiz kerak. Qachonki sizga shu paragrafni asosiy maqsadi nima deydigan bo'lsa, siz paragrafni umumiy o'qib chiqib, shu nima demoqchi degan savolga javob berishingiz kerak bo'lasiz. Xo'p. Shu savolni bajaramiz endi sizlar bilan. Xo'p, buni jo'natib qo'yaman. Tekstga qaytamiz. 4-chi paragraf deganda, demak, biz hozir 4-chi paragrafda emas. 2, 3 va 3-chi paragraf ekan. Savolimiz 3-chi paragraf ekan. Demak, 3-chi paragrafni bajaramiz. Demak, over the next 4 decades. Xo'p, keyingisi. Demak, nima deyapti? Over the next 4 decades. Keyingi 40 yillikda decade degani 4 decades degani bu 40 yil degan ma'noni anglatadi. 4 ta 10 yillik, o'zi decade degani inglizchada 10 yil degani. 4 ta 10 yillik bu 40 yil bo'ladi. Keyingi 40 yilda deyapti. Ekman successfully demonstrated proposition first suggested by Charles Darwin. Proposition degani qanaqadir fikr, g'oya degani. Demonstrate degani demonstrate bu ko'rsatmoq degani. Demak, keyingi 40 yillikda Ekman o'sha muvaffaqiyatli tarzda Charles Darwin tomonidan birinchi aytilgan g'oyani nima qilib beribdi? Oshkor qilib beribdi, ko'rsatib beribdi deyapti. Nima deyapti? We express rage, disgust, contempt, fear, sadness are universal. The ways in which degani biror narsani bajarish usuli degani. The way in which I express happiness. Shu gapning o'zini tarjimasi qanaqa bo'ladi? Men baxtimni ko'rsatib ifodalash. Baxt
ligimni ifodalash usuli degan ma'noni aytadi, yo'li degani. Endi bu yerda aytmoqchiki, o'sha mana bu disgust degan jirkanish, contempt biror narsadan bu ham jahli chiqish degan ma'noni aytadi, o'zi. Fear qo'rquv, surprise hayron qolish, happiness xursandchilik, sadness qayg'u. O'sha Charles Darwin aytishi bo'yicha biz hamma odamlar bir xil usulda o'zini yuz ifodalarini tasvirlaydi. Ya'ni qo'rquv, hayajon hammasi odamlarda bir xil ta'sirlanadi, deyapti. Davomida the facial muscles degani yuzdagi muscles, ya'ni yuzdagi muskullar degani. Trigger degani qo'zg'itmoq degan ma'noni aytadi. Qo'zg'itmoq yoki harakatlantirmoq. Endi aytayaptiki, biz o'sha 7 ta emotsiya orqali yuzimizni muskullari qimirlashi, deyapti. Xo'p, hammasi standart, deyapti. Standart degani ingliz tilida bir xil degan ma'noni aytadi. Standard. Xo'p, bir xil siz bo'ladi. Buni sinonimi universal bo'ldi. Universal va standard bir xil degan ekanlar. Xo'p, ya'ni aytayapti, regardless of language and culture. Regardless of degani regardless of dan qat'i nazar degan ma'noni aytadi. Yana aytayaptiki, o'sha 7 ta emotsiyani, surprise, fearlarni hammamiz bir xil ifodalaymiz, deyapti odamlar. Nimadan qat'i nazar? Sizning tilingiz yoki madaniyatingiz, ya'ni qaysi xalqdan bo'lishingizdan qat'i nazar, hammamiz bir xil usulda o'sha qo'rquv va boshqa 7 ta emotsiyani bir xil tasvirlaymiz, deyapti. Qayerdan boshlab qayergacha, deyapti. AQShdan tortib Yaponiyagacha, Braziliyadan Yangi Gvineyagacha, deyapti. Hammamiz bir xil usulda ko'rsatar ekanmiz shu emotsiyalarni. Keyin aytayapti. Shuningdek, what's more degani shuningdek ekan. Expressions of emotions, ya'ni emotsiyalarni ifodalashimiz are impossible to suppress. Suppress degani bu suppress to'xtatmoq degani. To'xtatmoq degan so'zdan kelib chiqqan. Ya'ni aytayaptiki, o'sha bizni emotsiyalarimizni ifodalashimizni to'xtatish juda qiyin, deyapti. Ya'ni misol uchun juda xafa bo'lsak, u xafa holatimizni yashirish biz uchun juda qiyin bo'ladi, deyapti. Har doim yuzimizda ko'rinib qoladi, deyapti. Particularly when we are lying, deyapti. Ayniqsa biz yolg'on gapirayotganimizda yuz ifodamizni yashirish qiyin bo'lar ekan. Keyin aytayaptiki, micro expressions are powerfully felt. Emotions will inevitably flit across face. Xo'p, bu yerda aytishimiz kerak, inevitably degani muqarrar degani, biror narsaning sodir bo'lishi aniq, deyapti. Endi aytayaptiki, bizni micro expressionlarimiz, kichik yuz ifodalarimiz kuchli his-tuyg'ular ekan va o'sha yuzimizda paydo bo'lib qolar ekan. Flit across our face, ya'ni yolg'on gapirayotganimizda. Before we get the chance to stop them, ya'ni uni to'xtatib qolishimiz, ya'ni o'sha emotsiyamizni ko'rsatib qo'yishimizni oldini olishdan oldin o'sha ko'rsatib qo'yayotganimizda, yolg'on gapirayotganimizda. Siz oldiq qilib aytganda. Xo'p, tushuntirib beraman boshidan. Boshidan tushuntiraman har birta gapi. So'nggi 40 yillik davomida Ekman Charles Darwinni g'oyasini muvaffaqiyatli tasdiqlab berdi, deyapti. Qanaqa g'oyasi bor ekan? Ya'ni biz o'sha 7 ta emotsiyani tasvirlash usulimiz hammamizda bir xil, deyapti. Universal degani bir xil degani. Va deyapti, yuzimizdan paydo bo'ladigan mushaklar harakati, 7 ta emotsiyadan kelib chiqadigan mushaklar harakati standart ekan, hammada bir xil ekan. Siz xoh Amerikada bo'lasizmi, xoh Yaponiyada yoki Braziliyada, tilingiz qanaqa bo'lishi, qanaqa madaniyatdan bo'lishingizdan qat'i nazar, hammamizning yuz ifodalarimiz bir xil bo'ladi, deyapti. Shuningdek, o'sha yuzimizdagi holatlarni ifodalashni to'xtatib qolish juda qiyin ekan. Impossible to suppress degani to'xtatib qolish qiyin degani. Ayniqsa, deyapti, biz yolg'on gapirayotganimizda, yolg'on gapirayotganimizda shunaqangi his-tuyg'ularimiz qattiq bo'lar ekanki, yuzimizda paydo bo'lib qolar ekan va ularni to'xtatishga imkonimiz ham bo'lmay qoladi, deyapti. O'sha imkonimiz bo'lishdan oldin biz yuzimizdagi ifodani ko'rsatib qo'yar ekanmiz, yolg'on gapirayotganimiz. Endi sizlarga bu tekstni jo'nataman. Mana tushunib chiqdik. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Endi variant tanlaymiz sizlar bilan. Qaysi variant to'g'ri keladi? Bu yoqqa qaytamiz. Xo'p.
Birinchisi aytayapti, mikro ifodalar hamma odamlar uchun bir xil. Tarjimasi shunaqa bo'ladi. Yaxshi, keyingisi. Xo'p, present yaqindagi izlanish eski yoki oldingi. Eski desak bo'ladi. Eski g'oyani rad etdi. Rad etdi degani refute degani rad etmoq degani. Xo'p, keyingisi. Xo'p. Practice bilan, ya'ni mashg'ulot bilan biz mikro ifodani boshqarishni o'rganishimiz mumkin. Xo'p. Keyingisi, human society is too complex to allow for generalization. Generalization degani umumiy gapirish degani. Xo'p. Umumiy gaplar aytish uchun inson jamiyati juda murakkablik qiladi. Xo'p. Endi oldingi darslarimda aytib o'tganimdek, siz o'zi multiple choice'larni ba'zi holatlar keladi. U holatlarda siz har bitta variantni true false yoki not given qilib ishlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shu narsa bo'lyapti. Har bitta variantni true false yoki not given qilib ishlashimiz mumkin. Agar tekstni yaxshilab tushungan bo'lsangiz. Qani ishlab ko'ringlar, qaysi true false not given qilib ishlab ko'ring va qaysi javobni to'g'ri deb tanlardingiz. A B C D larni true false not given qilamiz va o'shalar ichidan qaysi javobni to'g'ri topganingiz, to'g'ri hisoblaganingizni tanlanglar. Xo'p. Demak, to'g'ri javoblarni menimcha ko'pchilik topyapti. Javobingiz qaysi javobni tanlaymiz? Xo'p. Qaysi javoblarni tanlaymiz? Yaxshi. Xo'p. All right, menimcha ko'pchilik tanladi. Endi men tanlayman. Qaysi javobni tanlayman? Agar tekstni tushungan bo'lsangiz, birinchi gapimiz true bo'ladi. A javobimiz true bo'ladi. Demak, katta ehtimol bilan shu to'g'ri javob. Lekin qolgan variantlarni ham ko'rishimiz kerak. Yaqinda bo'lgan izlanish eski g'oyani rad ettiryapti. Lekin tekstni o'qisangiz, qaytaga Ekmanning izlanishi o'sha Charles Darwin degan eski odamni g'oyasini tasdiqladi deyapti. Agar bu true false not given bo'lsa, bu javobimiz false bo'ladi. C paragraf deyapti. Biz praktika qilishimiz bilan, ya'ni o'rgana olamiz deyapti. Oddiy qilib aytganda, o'zimizni micro expressionimizni to'xtatib qolishni o'rgana olamiz deyapti. Bu false yoki not given bo'ladi. Chunki tekstda o'qiganimizda aytganda, o'sha xo'p, micro expressionlarda impossible to suppress deyapti. Ya'ni o'sha micro expressionlarni to'xtatib qolish umuman iloji yo'q deyapti. Shuning uchun bu false yoki not given bo'ladi. Oxirgi javobimiz not given bo'ladi. Shunda to'g'ri javobimiz A bo'ladi. A javobimiz to'g'ri bo'ladi. Xo'p, buni jo'natib qo'yaman gruppaga. Menimcha hamma topdi. Yaxshi. So, correct answer shu. Hammaga tushunarli menimcha. Endi keyingi savolga o'tamiz. Xo'p, What are we told about Ekman's conclusions from his test? Demak, bizga deyapti. Bizga Ekmanning testlari xulosalari haqida nima aytildi? Bu ham o'sha butun tekstni o'qib chiqadigan savol, ya'ni Ekmanni testlar o'tkazgan, ya'ni o'sha izlanishlar o'tkazgan va o'sha izlanishlardan bo'lgan xulosalar haqida bizga qanaqa gap aytdi. Bu ham xuddi true false not given'ga o'xshab ishlash kerak. Har birtasini
true, false yoki not given ko'rib chiqishimiz kerak. Lekin birinchi navbatda tekstni join topib olishimiz kerak. Tekstni joyi qayerda? Testlari qayerda? Xo'p. Tekstga qaraymiz. Xo'p. Demak, shu yerda bormi demak? Test so'zi bor ekan, demak, shu yerda aytilgan xulosa bormi lekin bu yerda? He has held workshops deyapti. Xo'p. All right. Xo'p, shu yerda bormi javob? Demak, fortune liars, demak, Ekman has test, demak, shu yerda javob bo'ladi. 15 mingta odamni test qildim deyapti-ku shu yerda. Demak, tekstimiz shu yerda olingan. Nima deyapti? Fortunately degani biror kimni baxtiga degani. Fortunately biror kimni baxtiga, omadi kelib qoldi degani. Birorta yaxshi ma'noda oldin ishlatamiz. Misol uchun fortunately I passed my test misol. Fortunately. Sasa tushunlang, baxtiga degani birorta yaxshi gapni aytishni oldin ishlatilgan so'z deyapti. Ya'ni yaxshi ma'noda demoqchiman. Demak, lekin deyapti, baxtiga, kimlar baxtiga deyapti? Bu yerda yolg'onchilarning baxtiga nima qila olmas ekan? Most people will fail to spot these fleeting signals of inner torment. Xo'p, torment degani bu o'sha qayg'u degan ma'nolar. Inner torment bo'lsa, bu ichki qayg'u degani. Inner torment. O'sha odam ichida bo'ladigan qayg'u, ichki qayg'u. Fleeting signals degani bu qisqa vaqt bo'ladigan belgilar deyapti. Fleeting signals. Qisqa vaqtlik belgilar degan ma'noni aytadi. Qisqa vaqtlik belgilar. Fail to degani biror narsani bajara olmaslik degani. Spot bu topa olmoq degani. Aytayaptiki, ko'pgina odamlar bu ichki qayg'uning kichkina signallarini, kichkina belgilarini odamlar topa olmas ekan. Misol, siz yolg'on gapirganingizda bo'ladigan kichkina qayg'uni ko'pgina odamlar ko'rmay qolar ekan. Va deyapti, 15 mingta ekspert, 15 mingta test o'tkazibdi o'sha Ekman va shundan faqatgina 50 ta odamni u natural deb atar ekan. Ingliz tilida qarang, natural degan so'z bor. Natural degani tug'ma qobiliyatli odam degani. Tug'ma qobiliyatli odammi? Xo'p. One second. Natural deydi ingliz tilida qarang. Ingliz tilida birorta tug'ma qobiliyatli odammi? Naturals deydi. Demak, o'sha nima edi? O'sha 15 mingta odam ichida faqatgina 50 tasi tug'ma qobiliyati bor ekan. Nimaga tug'ma qobiliyati bor ekan? Have been able to do it. Ya'ni o'sha narsani bajara oladi deyapti. Nimani bajara oladi? Ya'ni odamlarni yolg'on gapirayotganda ko'rib qololar ekan. Ya'ni yolg'on gapirayotganda kimdir uni ko'zidagi o'sha qayg'u expressionini, qayg'u ifodasini ko'ra olar ekan. Faqatgina 50 ta odam deyapti. Lekin deyapti, but given a little more training. Lekin deyapti, ko'proq training beriladigan bo'lsa deyapti. O'sha odamlarga. Xo'p, nima qila olar ekan? Almost anyone can develop the skill. Develop the skill degani ko'nikmani rivojlantirmoq. Endi shu ko'nikmani demak rivojlantira olar ekan. Xohlagan odam o'sha yolg'on gapirayotgan odamni top bera oladi demoqchi shu yerda. Keyin aytyapti. He should know, uni biladi deyapti, he should know. Chunki tests were completed in the 1980s. Chunki deyapti, testlar 80-chi yillarda o'tkazilgan ekan deyapti. Va the first publication of his research. Since bu yerda dan beri degan ma'noda kelyapti. Ya'ni u 80-chi yillarda o'sha izlanishlar, testlarni o'tkazgandan beri va birinchi izlanishini publication qilgandan beri. Publication degani bosmadan chiqarish. Publication bosmadan chiqarish. Ya'ni kitob holatda yoki qanaqadir gazetada chiqarish publication bo'ladi. O'sha izlanishlarini 1980-yillarda
chiqargandan beri, Tesla o'tkazgandan beri he has been called in by the FBI and CIA. Demak, FQB, ya'ni Federal Qidiruv byurosi va CIA razvedka, markaziy razvedka xizmati bor-ku Amerikadagi. Shu odamlar shu Ekmanni chaqiribdi. Voy, bizga ham o'rgat yolg'onchilarni qanday topa olishi o'rgatibdi va yana boshqa ko'plab huquqni muhofaza qilish organlari va boshqa agentliklar dunyo bo'ylab uni chaqirishibdi. Keyin nimaga chaqiribdi? Not just to solve case, shunchaki jinoyatlarni oshkor qilishga yordam berish uchun emas, balki ularga bu texnikani o'rgatish uchun, ya'ni o'sha Ekmandan so'rashgan ekan, bizga shu texnikani o'rgat, ya'ni odamlar yolg'on gapirsa qanday qilib bilib olish texnikasini o'rgat deyapti. Keyin nima qildi? Workshops o'tkazibdi. Workshop degani bu seminar yoki dars degani. Darslar, seminarlar o'tkazibdi. Kimlar uchun? Defense and prosecution lawyers, ya'ni One second, hozir bir daqiqa. Alright, davom etamiz. Demak, nima deyapti? Demak, u o'sha workshoplar o'tkazibdi, ya'ni seminarlar o'tkazibdi. Kimlar uchun? Himoya qiluvchi advokatlar va prokuraturani advokatlari bilan workshoplar o'tkazibdi. Shuningdek, health professional degani qaysidir sog'liqni saqlashda ishlaydigan odam, doktor, hamshira, hammasi o'sha doktorlar bilan, hattoki o'sha rashkchi er yoki xotinlarga ham o'rgatibdi yolg'onchilar topishi. Hammasi kimdir 100% yolg'on gapirmayotganini topishda yordam berishini so'ragan ekan. Candid degani honest so'zining sinonimi. Candid kimdir yolg'on gapirayotganda top ber shu narsani deb o'rgatgan deyapti. Endi tekstni jo'natib qo'yaman. Xo'p. Javobini topishga harakat qilamiz. Xo'p, variantga qaraymiz endi sizlar bilan. Xo'p. Nima deyapti? Birinchisida it's natural for people to lie. Odamlar yolg'on gapirishi tabiiy hol deyapti. Endi ko'rganingizdek, bu yerdagi tabiiy so'zi tug'ma qobiliyatli degan ma'noda kelmayapti. Bu yerda gapimiz biror narsa naturalligi, biror narsa tabiiy hol ekanligini ko'rsatish haqida ketyapti. Ya'ni odamlar yolg'on gapirishi tabiiy hol deyapti. U yoqdagi natural so'zi bu tug'ma qobiliyatli odam degan ma'noga kelyapti. Ko'rganingizdek, bitta so'zni ishlatadi, sizni o'sha so'zni chalg'itadi o'sha so'z bilan. Ya'ni bitta so'z ishlatadi, lekin ikkita tekstda ikki xil ma'noda kelyapti kontekstda. U yoqda tug'ma qobiliyatli degan ma'noda kelgan, bu yerda tabiiy holat, odatiy holat degan ma'noda kelyapti. Xo'p, odamlar yolg'on gapirishi tabiiy hol deyapti. Keyingisi ba'zi shug'ullanmagan odamlar yolg'onni payqay oladi deyapti. Faqat ba'zigina shug'ullanmagan odamlar, ya'ni shug'ullanmagan ba'zi odamlargina payqay olar ekan yolg'onni. Demak, keyingisi ko'plab yolg'onchilar xo'p, depressiyadan aziyat chekadi deyapti. Xo'p. Oxirgisi, demak, uning o'sha Ekmanning deb ketaylik, Ekmanning barcha test qatnashuvchilari subject degani birorta izlanishda qatnashgan odam. Barcha qatnashuvchilariga to be trained degani o'rgatilmoq degani. Barcha qatnashchilariga mikro ifodalarni aniqlash o'rgatilgan deyapti. Ya'ni testdagi odamlarni nazoratlayapti. O'sha testdagi odamlarni barchasiga qanday qilib odamlarni mikro expressionlarini aniqlash o'rgatilgan deyapti.
Endi shu variantlarga asoslanib sizdan talab qilinadigan vazifa true false not given mi? Ishlab chiqinglarchi demak. True false yoki not given. Har bittasini qaysi javobni tanlaymiz? To'g'ri javob. Qaysi javobni tanlaymiz? Qaysi javobni tanlaymiz? Oldin aytganimdek, true false not given ga o'xshab ishlashimiz kerak. Tekstni yana sizga qaytadan aytib tushuntirib beraman. Xo'p, tekstni qaytadan tushuntirib beraman sizlarga. Xo'p. Boshdan tarjima qilib tushuntirib beraman. So'zlarni men tushungandim. Demak, yolg'onchilarni baxtiga deyapti. Ko'pgina odamlar o'sha ichki qayg'u signallarni qisqa vaqt bo'lgan ichki qayg'uni ifodalarini payqay olmaydi deyapti. Ya'ni siz yolg'on gapirsangiz, payqay olmaydi deyapti odamlar. Va Ekman o'tkazgan 15 mingta odamning ichidan test qilgan 15 mingta odamning ichidan faqatgina 50 tasi tug'ma qobiliyatlilar ekan va o'sha tug'ma qobiliyatli odamlar bu ishni bajara olgan, ya'ni yolg'onchini micro expressionni topolgan deyapti. Xo'p, lekin deyapti, ozgina shug'ullansa deyapti, har qanday odam o'rganishi mumkin deyapti. Har qanday odam o'rganishi mumkin. U buni biladi deyapti. Nimaga? Uning 80-yillarda test o'tkazilgandan beri va uning kitobi chiqqandan beri uni FBI va CIA'dagi huquqni muhofaza qilish organlari chaqiribdi. Nimaga chaqiribdi? Faqatgina case-larni ochish emas, ya'ni case deganda jinoyat ishlarini ochib berish, fosh qilish emas. Shuningdek, unga texnikani o'rgatishini so'rashibdi. Ya'ni FBI bilan CIA va o'shalarga o'rgatishini so'rabdi bundan. Va deyapti, u lawyerlar, huquqshunoslar, doktorlar va hatto rashkchi er yoki xotinlarga ham darslar o'tib beribdi. Nimani o'rgatib turlarga? Biror kim 100% yolg'on gapirmayotgan paytini topib berish uchun. Xo'p, agar true false not given savol qiladigan bo'lsak, birinchi javobimiz not given bo'ladi. Ya'ni odamlar yolg'on gapirishi tabiiy hol degan gapimiz yo'q. Shuning uchun A javob noto'g'ri bo'ladi. Bu yerda natural so'zi bor, lekin bu yerda natural so'zimiz boshqa ma'noda kelgan. Ya'ni tabiiy qobiliyatga ega odamlar degan ma'noda kelgan. Tug'ma qobiliyatli odamlar. Xo'p, keyingisi B javobimiz. Kam shug'ullanmagan odamlargina yolg'onni payqay oladi. B javobimiz true bo'ladi. Agar true false not given bo'lsa. Nimaga true bo'ladi? Birinchi javob bu yerda aytayapti. Few untrained people can detect lying. Ba'zi oz miqdordagi shug'ullantirilmagan odamlar yolg'onni payqay oladi deyapti. Bu yoqda bo'lsa, shu 15 mingta odam ichidan faqatgina 50 tasi bo'lyapti. Ya'ni o'sha few so'ziga sinonim bo'lyapti. 15 mingtadan 50 tasi faqatgina oz bo'ladi. Faqat shu odamlargina nima qilar ekan? Yolg'onni payqay olar ekan. Lekin bularga training berilganmi? Yo'q, berilmagan. Natural degani bu tug'ma qobiliyatli degani-ku. Little more training bu endi boshqa odamlar haqida gapiryapti. Lekin deyapti, training olsa, shug'ullantirilsa, har qanday odam bu narsani o'rgana oladi. Katta ehtimol bilan to'g'ri javob B bo'ladi. Lekin qolgan variantlarni ham ko'rib chiqishimiz kerak. Ko'pgina yolg'onchilar depressiyadan aziyat chekadi. Bu haqda umuman aytilmagan, not given bo'ladi. Shunchaki yolg'on gapirayotganda qayg'u bo'lar ekan ko'rinishda, lekin depressiya haqida gapirmadi. Xo'p, keyingi javobimiz uning izlanishlaridagi barcha qatnashuvchilarga micro expressionlarni payqash o'rgatildi. Lekin bu yerda aytilmagan, given a little more training, almost anyone can develop the skill degani, faqatgina o'rgatilsa, ozgina o'rgatilsa, hamma o'rganib keta oladi deyapti. Lekin hamma subjektlarga bu narsa o'rgatildi degan ma'lumotimiz yo'q. Shuning uchun D javobimiz not given. Kim D'ni tanlagan bo'lsa adashadi. Chunki bitta mamma gapga qarashingiz kerak. Xo'p, one second. Qarang. Tarjima qiladigan bo'lsak buni. Xo'p, training qilinsa, ya'ni shug'ullantirilsa, given a little more training, o'sha shug'ullantirilish berilsa, training berilsa, har qanday odam
bu qobiliyatni o'rgana oladi deyapti. Oladi. Lekin bu javobimiz xato bo'ladi. Nimaga? Tekstda o'zini 15 mingta odamiga o'rgatdi degan gapimiz yo'q. Shu 15 mingta testidan o'tkazgan odamlarga o'rgatmagan bu narsani. Faqatgina FBI dagilarga o'rgatgan, lawyerslarga o'rgatilgan, health professionallarga o'rgatilgan. Lekin testidan o'tgan odamlardan o'rgatdi degan joyi yo'q. Faqatgina ular ichidan 50 tasi tabiiy qobiliyati bor degan ma'noda gap bor xolos. Xo'p, shuning uchun javobimiz demak, xo'p, B bo'ladi. Few untrained people can detect lying bo'ladi. All right. To'g'ri javob shu bo'ldi. Okay, keyingi savolga o'tamiz unda. One second. All right. Xo'sh, qaysi savol edi? Keyingi savol, ha. Xo'p. Bu savolda nima deyapti? What point does the writer make about Ekman's techniques in the fourth paragraph? Mana bu yerdan endi shu hozirgi paragrafimizga aloqador ekan. Demak, yozuvchi deyapti. Ekmanning texnikalari haqida qanaqa fikr bildiryapti? Yozuvchining fikrini topishimiz kerak. Ekmanning texnikalari haqida 4-paragrafda. Xo'p, 4-paragrafda. Bu ham 4-paragrafda aloqada bo'lgani uchun buni birdaniga ishlab ketsak bo'ladi. Uning texnikalarini ana o'rganishga nima ketay? O'rganishga 1 xo'p 10 yil ketadi deyapti. Ya'ni uning texnikalarini o'rganishga 10 yil ketadi. They take a decade to teach. O'rgatishga emas, o'rgatishga ekan. 10 yil ketadi. They have been in great demand. Ular katta talabga ega bo'lgan deyapti. Ya'ni uning texnikalarini talab yuqori bo'lgan, uning texnikalariga talab ko'p bo'lgan deyapti. Ularga, ya'ni ular degani bu yerda texnikalarni nazorlayapti, eslab qoling. Teknik haqida gapiryapti. They deb turib, o'shanisini so'zlayapti. Ularga talab yuqori bo'lib kelgan degani. They have been in great demand degani ularga talab yuqori bo'lib kelgan degani. Keyingisi, ular xo'p, ba'zi organlarning organizatsiya yoki ba'zi tashkilotlarning shubhalanishiga sabab bo'ldi. Xo'p, arouse the suspicion degani shubhasini uyg'otmoq degani. Demak, ba'zi bir agentliklarni shubhasini uyg'ontdi deyapti, ya'ni tashkilotlarni shubhalantirib qo'ydi deyapti. Xo'p, keyingisi, xo'p, they can be used by a limited range of occupations. Ular kam sonli kasb egalari tomonidan qo'llanilishi mumkin deyapti. Xo'p. Endi bu ham hozirgi tekstga aloqador. Hozirgi tekstni faqat ikkinchi qismiga aloqador bo'ladi ko'pincha. Qaysi javobni tanlaymiz? Mana hozirgi tekstimizni yarmiga aloqador bo'ladi. Texnikalar haqida gapirgan joyimizga aloqador bo'ladi. Qaysi javobni tanlaymiz? Sizga jo'natib qo'ydim. Tekstga jo'natib qo'ydim. Qaysi javobni tanlaymiz? Xo'p, qaysi javobni tanlaymiz? Qaranglar, texnikalarni nima degan qarang. FBI chaqiribdi va boshqa agentliklar chaqirib, undan o'rganishibdi. Shu narsani o'rganaylik debdi. Bizga ham o'rgat debdi. Va deyapti undan keyin u ko'pgina ishchilarga, ya'ni lawyerlarga, lawyer degani huquqshunos. Huquqshunoslarga o'rgatibdi, doktorlarga o'rgatibdi va hattoki rashkchi er yoki xotinlarga ham o'rgatibdi. Hammasiga shu texnikani o'rgatib kelibdi. Endi qaysi javobni tanlaymiz shunga asoslanib? Menimcha bu juda oson edi bu savol. Agar undan oldingi tekstni aytganimda tushungan bo'lsangiz, javobi chiqadi. Yaxshi. Xo'p. Ko'pchilik menimcha tanladi. Demak, birgalikda ko'ramiz endi. 10 yil ketadi degan joyi yo'q. Shuning uchun bu javobimiz xato. A javob xato. Ular katta talabga ega bo'ldi degan gapimiz to'g'ri bo'ladi. B javobimiz to'g'ri bo'ladi. Chunki
hatto o'sha er xotinlar ham, doktorlar ham, FBI, CIA'lar hammasi shu narsani o'rganmoqchi bo'libdi. To'g'ri javobimiz B bo'ldi. Lekin qolgan variantlarni ham ko'rib chiqishimiz kerak. Agencieslari shubhalanish haqida gapirmadi. Bu xato javob bo'ladi. Agencieslar berilgan, lekin ular shubhalandi degan joyi yo'q. Shuningdek, kam sonli ishchilar, kam sonli kasb egalari ishlatish mumkin degan joyi yo'q. Ya'ni limited range degan gapimiz yo'q. Qayta ko'proq odamlar ishlatilishi degan ma'no chiqyapti. Shuning uchun bu javobimiz ham noto'g'ri, D javobimiz noto'g'ri. Va to'g'ri javobimiz they have been in great demand bo'ladi. Ular katta talabga ega bo'ldi. Ya'ni o'sha 80-yillardan biri juda ko'p odamlar uni o'rgandi degan joyi bor edi. Shunga qarab turib olsak, javobimiz B bo'ladi. They have been in great demand. Yaxshi. Endi xo'p, keyingi savolga o'tamiz. Xo'sh, qani. All right. Xo'p, keyingi savolimiz bu television series ga aloqador ekan. Television series. Xo'p, nima deyapti? Yangi TV serial boshlanibdi, Ekmanning ishlariga asoslangan va uning ichida bitta heroy bor ekan, qahramon, ismi Lightman degan odam ekan. Va u nima qilar ekan? Who detects lies? U yolg'onlarni payqay olar ekan. Initially dastlab u bu g'oyaga qiziqmagan deyapti. Initially degani? Initially dastlab degan ma'noni aytadi. Unenthusiastic degani qiziqmagan degani. Unenthusiastic. Demak yozishi to'ndirib qo'ydik. Unenthusiastic. Xo'p, dastlab deyapti, bu g'oyalarga u qiziqmagan ekan. Ishtiyoqsiz deganda biz qiziqmagan, ya'ni televizor g'oyasiga qiziqmagan ekan. Sababi nima deyapti? Unda qo'rqgan ekan. Nimadan qo'rqgan ekan? Possibility of encouraging viewers something. Encourage degani undamoq. Demak, undamoq yoki qisqasi. Mana qaraylik, birinchi tekstni o'qib chiqaylik birinchi. Birinchi navbatda har doimgidek tekstni o'qib chiqishimiz kerak. Shunda sizlarga tushunarli bo'ladi. Men o'zim osongina ishlab ketaman o'z asl buni. Lekin sizlar bilan tekstni ko'rib chiqishimiz kerak, yaxshilab tushunib. Xo'p, nima deyapti? Most recently, yaqinda deyapti, Ekmanning izlanishi uni yangi televizorlar TV series degani, o'sha serial degan, serial boshlashiga sabab bo'ldi deyapti. Exploits of the fictional Dr. Cal Lightman. Exploits degani exploits. Xo'p. Exploits degani ishlari degani, ishlar. O'sha doktor Lightman degan odamning ishlari haqida ekan. Va deyapti, u scientist bo'lgan ekan. Involuntary body language. Involuntary degani involuntary body language. Xo'p. Demak, involuntary degani atayin bo'lmagan degani, atayin bo'lmagan tana harakati. Xo'p. Shuni o'rganar ekan, atayin bo'lmagan degani endi tabiiy deganda, tabiiy sodir bo'ladigan tana harakati. Nima o'rganar ekan? Nimani o'rganar ekan? To discover not only if you're lying. Ya'ni siz nimaga yolg'on gapiryapsizmi yoki yo'qmi, shu narsani aniqlar ekan o'sha doktor Lightman. Lekin faqatgina shuni o'zini qilmas ekan, shuningdek nimaga bu narsaga o'zingizda maqsad topganingizni ifodalar ekan. Motivated degani biror narsaga maqsadli degan. Motivated maqsadga ega yoki xohishi bo'lmoq degani. Ya'ni shu doktor Lightman siz yolg'on gapiryapsizmi yoki yo'qmi emas, shuningdek nimaga bu ishni qilmoqchi bo'lganingizni ham topishga harakat qilar ekan. Why might you have been motivated to do so? According to publicity blurb. Publicity blurb degani ko'pincha kitoblar orqasida yozib qo'yadi. Bu kitob shu narsa haqida degan qisqacha ma'lumot. Publicity blurb.
blurb. Xo'p, kitob haqidagi kichik ma'lumot. O'sha kitobni siz sotib olish uchun qanaqadir maqtab yozib qo'yarkan kitob orqasiga. O'sha narsa publicity blurb deb ataladi. Lightman nima ekan? Lie detector ekan. Yolg'onni payqaydigan odam ekan. Human lie detector. Ya'ni inson yolg'on topish mashinasi. O'zi detector, lie detector degan qurilma bor. Agar bilsangiz, internetga qarasangiz, lie detector machine. Siz mana bu yerda yolg'onni topishga ishlatilgan shunaqa naqa bor. Agar kinolarda ko'rgan bo'lsangiz, mana bunaqa qo'lingizga yolg'on gapirayotganingizni yoki yurak urishingizni tekshirib turadi o'sha gapirayotganingizda. Endi aytayaptiki, uni odam shakli ekan. Lightman degan odam, o'sha kinodagi qahramon, shu narsani odam shakli deyapti. Xuddi shu mashinaga o'xshaydi deyapti. Shu mashinaga o'xshar ekan. Hop. Va aytayapti, even more accurate than a polygraph test. Polygraph test degani bu hozirgi narsa. Mana bu narsani o'zi polygraph test ham deb ataydi. Polygraph test. Mana shu narsani polygraph test deydi. O'sha odamni tekshirish lie detector sinonim bo'libdi. Polygraph test. Polygraph test. Yolg'onni topish testi. Accurate degani accurate. Aniq degani. Endi aytayaptiki, hatto polygraph testdan ham, ya'ni shu yolg'onni topadigan testdan ham aniqroq ekan Lightman degan odam. Ekman concedes, lekin deyapti, Ekman shuni tan olyaptiki, u skeptical bo'lgan ekan birinchi. Skeptical degani shubhalanmoq. Skeptical. Shubhalanmoq. Shubhalangan ekan. Qachon o'sha prodyuser, o'sha kinoni yaratuvchi unga bu g'oyani taklif qilganda, ya'ni o'sha uning hayotidagi ishlarni kinoga aylantirish, serialga aylantirish g'oyasini berganda, u shubhalangan ekan va shuni tan olar ekan. Initially would have stopped the project if he could. Ya'ni dastlab u iloji boricha proyektni to'xtatgan bo'lar ekan, deyapti. In particular, lekin deyapti, asosan u nimadan qo'rqqan deyapti. The show would exaggerate the effectiveness of his techniques. Ya'ni uning texnikalarini samaradorligini bo'rttirib yuboradi deb o'ylagan ekan. Exaggerate degani bo'rttirmoq degani. Effectiveness samaradorlik degan ma'nodadir. Ya'ni uning texnikalarini samaradorligini bo'rttirib yuborar ekan bu kino. Chunki kinoda uni qahramoni, ya'ni Lightman degan qahramon juda zo'r deb hisoblayapti-ku. Va keyin nima yaratar ekan? Quite the inaccurate impression among audiences. Auditoriyalar orasida noto'g'ri demak, inaccurate degani impression. Bu yerda noto'g'ri noto'g'ri fikr degan ma'noda kelyapti. Ya'ni auditoriyalar orasida noto'g'ri fikr uyg'otib qo'yar ekan. Va qanaqa fikr ekan? Criminals could no longer get away with lying. Get away degani biror narsani get away with degan so'z bor ingliz tilida. Biror yomon ish jazosidan qutulib qolish bor ekan. Ya'ni aytayaptiki, jinoyatchilar demak, hech qachon jinoyatdan yolg'on gapirishdan qutulib qololmaydi. Yo'q, yolg'on gapirish jazosidan qutulib qololmaydi degan fikr uyg'otib qo'yar ekan auditoriyalardan. Endi aytayaptiki, in the worst case scenario, eng yomon holatda, worst case scenario degani yomon holat. U xavotirlanganki, unfair convictions. Concerned degani concerned xavotir olmoq. Xavotir olmoq degan ma'noda kelyapti. U nimadan xavotirlangan? Unfair convictions. Unfair convictions degani adolatsiz hukmlar yoki jazolar. Ya'ni conviction degani suddagi birorta qaror, kimdir jinoyatchi deb qaror qilish. Ya'ni adolatsiz qarorlar bo'lib ketar ekan. Qachon bunaqa bo'lishi mumkin? One day someone not properly trained. Yaxshi shug'ullanmagan bitta odam
uning texnikalaridan foydalanib juri sifatida o'tirsin. Bilasiz, o'sha hakamlar hay'ati bo'ladi, misol sudga kirsangiz, o'sha hakamlar hay'ati o'tiradi. O'sha hakamlar hay'atining ichida biror kim yolg'onni topish bo'yicha yaxshi shug'ullanmagan bo'lsa, qaysidir jazosi, ya'ni jinoyatchi bo'lmagan odammi, u jinoyatchi qoradi deyapti. Ya'ni kimdirni noto'g'ri hukmga chiqarib yuboradi, adolatsiz jazo berib yuboradi kimgadir deyapti. Va wrongly find someone guilty of a crime simply on the basis of television program. Ya'ni shunchaki televizordan ko'rib, o'sha kimdir jinoyatchi deb topib qo'yarkan, o'sha televizordagi serialdan ko'rib, kimdir jinoyatchi qoradi deyapti. Xo'p. Endi buni sizlarga jo'natib qo'yaman. Variant tanlaymiz birgalikda. Bunisi juda uzun bo'ldi. Xo'p, chunki bu bitta javob emas, ko'pgina savollar javob bo'ladi buning ichida hozir. All right. Xo'p. Tanlaymiz javobni sizlar bilan. Hozir birgalikda. Xo'p. Variantlarga qaytamiz. Savollarga qaytamiz aniqroq. Xo'p. Endi shunday qilishimiz kerakki, siz tanlagan javob mana bu yerda ma'no chiqishi kerak. Demak, nimaga unday deyapti? Ehtimoli bor ekan, viewerlarda nima yaratilishiga sabab bo'ladiganda. Mana mana bu yerdan topsak bo'ladi. Viewer tomoshabinlar nimasiga sabab bo'ladi deyapti, tomoshabinlar so'zi. Tekstni ichidan topadigan bo'lsak, tomoshabinlari nimasiga ta'sir qiladi deganda bu yerda? Hozirgina tekstga qaytadigan bo'lsak, mana bu yerda. Xo'p, bir daqiqa buni o'chirib tashlashim kerak. Yaxshi, shunaqa bo'lsin. Xo'p. Endi qarang, bu savol turida siz key feature'larni topishimiz kerak. Key savol, savolimizda keywordni topishimiz kerak. Keyingi so'zimizda keyword nima bo'ldi? Variantlarga yetib qoldik-ku. Xo'p. One second. Xo'p. Bir daqiqa. Xo'p. Qisqasi, variantlarga qaraymiz. Xo'p. Bu yerda keywordimiz mana bu so'zlar bo'ladi. One second. Encouraging viewers, possibility of encouraging viewers. Yozuvchini, yozuvchini deyman. Xo'p, odamlarni, tomoshabinlarni nimasiga sabab bo'lishi mumkin? Tekstni o'qiydigan bo'lsak, qayerda tekstimiz? Xo'p, mana bu yerda. Tekstni o'qiydigan bo'lsak, nimaga sabab bo'ladi deganda? Skeptical bo'lganda sababi, xo'p, he was fearful the show would exaggerate the effectiveness of text techniques and create the quite inaccurate impression deganda, quite inaccurate among audiences. Auditoriyalarda auditoriyaman, tomoshabinlarga noto'g'ri fikr keltirib qo'yadi. Ya'ni jinoyatchilar endi hech qachon yolg'onidan qutula olmaydi degan, yolg'onga javobidan qutula olmaydi degandan kelib chiqyapti. Xo'p, bu savol o'zi tushuntirishga ham noqulay savol bo'lib. Xo'p, to'g'risi. Demak, qo'ldan kelgancha tushuntirib beraman sizlarga. Xo'p, endi mana 3ta savolning qismini topdik. Endi shu yerga viewersni nimasiga sabab bo'ladi deganda, inaccurate impressionni topishimiz kerak. Inaccurate impression. Ya sabab bo'lyapti. Buni endi siz variantlar ichidan topishingiz kerak bo'ladi. Inaccurate impression qaysi biriga to'g'ri keladi? Shu variantlarning ichidan qaysi biri inaccurate impression? Qaysi biri inaccurate impression? Qaysi biri inaccurate impression? Xo'p, sizlar topib turinglarmi? Bir daqiqa.
Alright, manimcha hamma javobni topdi. Inaccurate impression bu false beliefs ga to'g'ri keladi. To'g'ri javobimiz false beliefs bo'ladi. Xo'p, noto'g'ri yozdim. Yana noto'g'ri yozdim. Qisqasi, qisqasi auditoriyalar ichida o'sha noto'g'ri fikr paydo qilib qo'yadi, ya'ni jinoyatchilar endi hech qachon qutula olmaydi jazosidan degan fikrni keltirib qo'yadi deyapti. Shuning uchun, xo'p, 32-chini javobi C bo'ladi. Ya'ni false beliefs. False beliefs bo'lyapti. Endi keyingi savolga o'tamiz. Xo'p, nima deyapti? Keyingi savolimiz. For example, aytayaptiki, misol uchun deyapti, he was worried, xavotir olgan ekan. Bir kun kelib, uning programmasi nimadir sodir bo'lmasligiga sabab bo'ladi deyapti. Uning programmasi nimadir sodir bo'lmasi, ya'ni uning seriali nimadirni sodir bo'lmasligiga sabab bo'lar ekan. O'sha narsani topishimiz kerak. Nima sodir bo'lmaydi? Tekstga qaytamiz. Xo'p. Bilganingizdek, ketma-ket keladi savollar. Demak, keyingisi keladi. In the worst case scenario dan boshlanadi. Eng yomon holatda u xavotirlanganki, nimadan xavotirlangan? Unfair convictions, ya'ni adolatsiz hukmlar bo'ladi deyapti. Bir kishi deyapti, qachondir jurilikka o'tirib oladi deyapti. Yaxshi shug'ullanmagan odam, hakam, o'sha sud hakamligiga o'tirib oladi deyapti va bitta odamni ayblab yuboradi deyapti, to'nkab yuboradi ustidan deyapti. Demak, kimdir ayblanishiga sabab bo'ladi deyapti. Bu yerda keywordimiz unfair conviction. Find someone guilty of a crime. Kimdir noto'g'ri jinoyatchi qilib topiladi deyapti. Chunki o'sha serialni ko'rib turib, bitta serialga asoslanib turib, kimdir jinoyatchi qilib yuboradi deyapti. Va shunda nima sodir bo'lmaydi? Not being carried out bo'ladi. Nima sodir bo'lmaydi shunda? Agar variantga qaraymiz. Variantga qaraymiz. One second. Bu yoqdagi variantimiz. Xo'p. Not being carried out. Shunday qo'yishingiz kerakki, o'sha narsa sodir bo'lmasin kerak. Nima sodir bo'lmayapti? Misol uchun, jury, bilimsiz jury kelyapti-da, noto'g'ri odammi, jinoyatchi bo'lmagan odammi, jinoyatchi deb topib yuboryapti. Va shunda nima sodir bo'lmaydi? Consequences, oqibatlarmi? Motivlarmi? Acting mi? Jinoyat mi? Justice so'zini bilishingiz kerak, ya? Justice. Adolat degani. Qaysi javobni tanlaysizlar sizlar? Demak, menimcha ko'pchilik topdi. Xo'p, qarang. Bizda ikkita ba'zilar kimdir F tanlayapti. F tanlasangiz to'g'ri kelmaydi. F noto'g'ri javob. To'g'ri javobimiz justice bo'ladi. E bo'ladi javobimiz. E javob bo'ladi. Justice bo'ladi. Endi nimaga justice bo'ladi? Sababi mana bu yoqqa qo'yib qo'ysangiz justice so'zini. Justice so'zini qo'ylik. Yana aytayapti qarang. U xavotirlanar ekan, nimadan xavotirlanar ekan? Qachondir uning o'sha justice adolat sodir bo'lmasligiga sabab bo'ladi deyapti. Result in justice not being carried out. Endi buni o'rniga siz kimdirlar crimes tanlash mumkin, g'alati javob bo'ladi. Jinoyatlar sodir bo'lmasligiga sabab bo'lishidan xavotirlanadi. Bu ma'nosi chiqmaydi. Accuracy to'g'ri kelmaydi gapga. Accuracy ham sal qisman to'g'ri keladi. Aniqlik sodir bo'lmasligiga sabab bo'ladi. Lekin carry out accuracy demaymiz-da. Aniqlikni bajarmoq demaymiz. Lekin justice naytsiz bo'ladi. Carry out justice siz bo'ladi. Ya'ni adolat sodir bo'lmayapti-ku, ya'ni noto'g'ri odammi, ya'ni jinoyatchi bo'lmagan odammi, jinoyat chiqib chiqarib yuboryapti. Shu narsa. To'g'ri javobimiz shunda justice bo'ladi. Adolat sodir bo'lmayapti. Endi keyingi paragrafga o'tamiz. Xo'p. Lekin bu paragrafimiz keyingi qismini 34 dan 36 gacha javobimiz bu boshqa
paragrafga aloqador. Bu paragrafda emas javobi. Xo'p, mana bu yerda boshlanadi bu nizom. Buni ham tarjima qilib chiqamiz birgalikda. In the end degani oxir oqibat degani. In the end. Oxir oqibat degani. Oxir oqibat. Ya'ni oxirda demoqchi. He was won over degani uni ishontirishdi deyapti. Because the series is unusual in several respects. Respects degani unusual in several respects degani ko'p jihatdan g'alati deyapti. Noodatiy. Noodatiy. Kino deyapti. O'sha serial ko'p jihatdan noodatiy ekan. It's the first time. Birinchi marta deyapti. Ekmanning bilishicha, as far as Ekman is aware degani, Ekmanning bilishicha birinchi marta a commercial TV drama. Demak, tarjima qiladigan bo'lsak, commercial TV drama. Ya'ni tijoriy tele serial deb ketaveramiz. Drama, dramani bilasiz. Serial taqsasi bu yerda. O'sha tijoriy tele serial has been based on the work of just one scientist. Ya'ni birinchi marta bittagina olimni ishiga asoslangan bo'libdi. Endi aytayapti, that scientist is also deeply involved in the project. Deeply involved, yana to be deeply involved. Biror narsaga yaqindan hissa qo'shmoq degan. Biror narsaga o'sha proyektga, bu loyihaga Ekman o'zi juda qattiq kirishgan ekan. Talking through plot points, plot ideas degani o'sha syujetdagi g'oyalar, ssenariy g'oyalar degani. Plot ideas. Ideas. Syujet yoki nima edi? Ssenariy. Ssenariy g'oyalarni o'zidan ham so'rashgan ekan. Ya'ni Ekmanda o'zi ham qatnashgan ekan. Ya'ni ssenariyda qaysidir qismida nima bo'lishini undan ham so'rashgan ekan. Shuningdek, checking five successive drafts. Drafts degani successive degani, successive ketma-ket degani. Successive ketma-ket. Draft degani bo'lsa, bu qoralama. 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 Script degani ssenariy degani. Ssenariy. Demak, nima deyapti? O'sha Ekmanning o'zi har bitta detal, ensure details are correct, ya'ni detallari, ma'lumotlar hammasi to'g'riligini tekshirish uchun har bitta 5 ta ketma-ket ssenariylarni, qoralamalarini tekshirib chiqibdi o'zi. Ya'ni ma'lumotlar hammasi to'g'ri bo'lishi uchun. Keyin nima deyapti? He was also impressed. U ham shuningdek hayratlanibdi. Prodyuserni jiddiy yaxshi sabablarni o'sha prodyuserda, ya'ni serialni prodyuserlik qilayotgan odammi, yaxshi naqasi bo'lgan ekan. Well intentioned reasons degani yaxshi niyatli sabablar desangiz bo'ladi. Ya'ni uni maqsadi yaxshi bo'lgan ekan. O'sha programmani yaratgan prodyuserni niyati. Endi aytayaptiki, birinchi marta serial tugatilgandan so'ng o'sha Ekmanning aytishicha serialni 80 yoki 90% faktlarga asoslangan deyapti. Faktlarga asoslangan va bu narsa o'zi yetarli deyapti. Nima bo'lganda ham deyapti, drama deyapti, bu documentary emas deyapti. Xo'p, endi buni sizlarga jo'nataman. Hozir variantlar bilan ishlaymiz. Qolgan qismi bilan. Xo'p. Buni sizga jo'nataman. Xo'p, variantlarga qaytamiz. Xo'p, bu yoqda edi variantimiz. Xo'p. Endi birinchi keywordimiz qaysi biri bo'ladi? Birinchi marta bunday qilaylik. Xo'p. Ultimately though, lekin deyapti, he has given the show his blessing. Yana yo'qolib qoldi savol. One second. Hozir bir daqiqa. Savolni naqib chiqaman.
Xo'p. Demak, nima deyapti? Xo'p. O'qiymiz. Draw. Birinchi marta lekin deyapti. Qisqasi give something blessing degani biror narsaga ruxsat bermoq degan ma'noda kelyapti. Oxiri u serialga ruxsat beribdi. Chunki he is not aware of any comparable program. U hech qanaqa birorta televizor programmasini bilmas ekan. Bitta insonning nimadiriga asoslangan. Bitta insonning so'zi bu yerda shunaqa bo'lyapti. Bitta insonning nimasiga asoslangan. Uning nimasiga asoslanganligini topishimiz kerak hozir tekstga qarab turib. Insonning so'zi keyword bo'lyapti. Xo'p, variantga qaraymiz endi. Qayerda edi? Xo'p. Bitta insonning degan joyini topishimiz kerak. Xo'p, mana one scientist degan joyimiz bor. O'sha bitta insonga sinonim bo'ladi. Endi siz topishingiz kerak bo'lgan keywordimiz qaysi biri bo'lyapti? Bitta insonning nimasi bu yerda bitta insonning work bo'lyapti. Work. Bitta insonning ishi. Bitta insonning ishiga asoslangan deyapti. Endi variantlarga qaraymiz. Ish so'ziga aloqador. Qayerga ketdi? Xo'p. Bitta insonning ishi. Xo'p, justice ketganda qaysi biri to'g'ri keladi? Bitta insonning ishi, ya'ni scientistning ishi. Qaysi sinonim to'g'ri keladi? Work. Olimning ishi. Tanlaymiz. Shu olimning ishi, qaysi biri? Xo'p, menimcha ko'pchilik topdi. Ish so'ziga yagona sinonim bu yerda bu qaysi biri bo'ladi? Albatta, bu research bo'ladi. Research so'zimiz. Xo'p, 34-imiz qisqasi research bo'lyapti. Shu kompyuterim. Hozir bir daqiqa. Menimcha hamma topdi javobini. Research bo'lyapti. Bu yoqda bor edi files ichida. Qani Art of Deception? Mana, bu yoqdan ishlaylik. O'chib ketib qolyapti juda. Xo'p. Qisqasi, keyingi savolimiz javobi research bo'lyapti. Javobimiz research. Bitta odamni researchiga asoslangan bo'lyapti. To'g'ri. Endi keyingi variantga qaraymiz. Keyingi variantimizda nima deyapti? Xo'p. Keyingi savolimizda nima deyapti? Xo'p. The shit. Keyingi savolga qaraylik. Xo'p, nima? The 170. Amchi ko'rinyapti hammaga. Xo'p, keyingisi nima deyapti? Producerning nimadiri deyapti. The of the producer. Producerning nimadiri yana bitta yaxshi surpriz bo'ldi deyapti. Programmaning janrini hisobga olganda deyapti. Va deyapti Ekmond xursand ekan shouning umumiy nimadiridan xursand ekan. Bizda keywordimiz shows overall happy with bo'lyapti. Nimadan xursandligi? Xursand bu yerda keyword. Va ikkinchi keywordimiz bu o'sha prodyuserning nimadiri ham yaxshi ekan. Prodyuserni nimasi yaxshi edi? Pleasant so'zi bu yerda keyword bo'ladi bizga. Topishimizga yordam beradi shu. Xo'p. Yozib qo'yaman. Pleasant producers. Prodyuserning nimasi yaxshi va yana nima yaxshi? Shouning umumiy nimasi dan xursand. Ekman nimasidan xursand shouning? Variantga qaytamiz. Nimadan xursand? Mana ko'rsataman sizlarga. Shu yerdan topishingiz kerak javobni. Nimadan xursand edi? Xo'p. He was impressed. U impressed bo'pti yozuvchining, ya'ni prodyuserning nimadirdan?
reasonlaridan deyapti. Reasonlaridan xursand bo'ldi. Shuningdek, xo'p, serialning 80-90% faktga asoslanganidan xursand bo'ldi deyapti. Fakt va bizda good enough deyapti o'sha. Qaysi javobni tanlaymiz? Gruppaga jo'nataman. Topishimiz kerak bo'lgan javob. Qaysilar bo'ladi? Oxirgi ikkita savol. Xo'p, 35 va 36. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi savollar javobi. 35, 36. Ko'rganingizdek, ayniqsa umuman IELTS parafraza, so'z boyligingizga qaraydi. Parafraza qilgan qarang. Menimcha javoblarni topdi ko'pchilik. Nima qolganlar aktivmiz? Qaysi javobni tanlaymiz? AD, yaxshi. Agar AD tanlagan bo'lsangiz, AD emas, AD emas. Javobimiz AD emas, qarang. Nimadan impress bo'lgan deyapti? Xo'p, boshqa tana qilaman. Nimadan impress bo'lyapti? Mana qarang. He was also impressed. Hayron qoldi, xursand bo'ldi. Producerning jiddiy va yaxshi sabablari deyapti. Demak, birinchi savolimizning javobi reasons bo'lishi kerak. Reasons ga aloqador bo'lishi kerak. Shuning uchun javobimiz motives bo'ladi. Motives. Motive so'zimiz 35-chi javob bo'ladi. Va shuningdek, shouning nimasidan hayron qoldi deyapti. Agar reytingni tanlagan bo'lsangiz, xato javobni tanlagan bo'lasiz. Nimaga xato? Chunki reyting haqida aytmayapti. Accuracy bo'ladi javobimiz. Accuracy aniqligi haqida-ku. Serial 80-90% haqiqatga asoslangan deyapti. Va bu narsa yetarlicha yaxshi deyapti. Shuning uchun javobimiz accuracy bo'ladi. Accuracy. Va shunda qaysi variantlar bo'ladi? Oxirgisi demak, demak motives D edi 35. 35 D 36 shunda hop F bo'ladi. F bo'ldi. F va D bo'ladi. Shu javoblarimiz bo'ladi. Rating story kelmaydi. Sababi rating haqida aytmagan. O'sha serialda necha baho olgan haqida aytilgan yo'q-ku. Shuning uchun A javob to'g'ri bo'lmaydi. Consequence ham to'g'ri kelmaydi. Natijalardan xursand bo'ldi demayapti. Qaytaga producerning reasonlardan xursand bo'ldi debdi. All right. Hop. Demak, D and F bo'ldi. Yaxshi. Va endi oxirgi savolimizga o'tamiz. Sizlar bilan. Hop. Qaysi javob savollar? Birinchi savolga qaraymiz. Ekman yoshligida yolg'on gapirganidan afsuslanadigan. Regret degani regret afsuslanmoq degani. Nimadan afsuslanadi deyapti birinchisidan. Ekman yoshligida yolg'on gapirganidan afsuslanadi deyapti. Demak, yolg'on gapirganidan afsuslanadi. Buni o'qiymiz. Bizda keywordimiz bu child bo'ladi. Regret, lie, child. Shu so'zni topib, tekstni ichidan topamiz sizlar bilan. Xo'p, bu yoqqa qaytamiz. Tekstni qayerda bo'ladi? One second. Xo'p. Xo'p. Mana mana small boy bizda keyword bo'ladi. Small boy. Xo'p, endi shu joyni o'zini o'qib turib javobni topishingiz kerak. Endi aytyapti qarang. Ekman deyapti aytgancha, tan olar ekan profess degani tan olmoq degani. Yoshligida yomon yolg'onchi bo'lgan deyapti. Qarang, terrible degani yomon, yaxshi yomondagi yomon ma'no emas, bu yerda biror narsani bilmaydigan degani. Demak, qobiliyatsiz degan ma'noda kelyapti. Qobiliyatsiz yolg'onchi. Ya'ni aytyaptiki, yolg'on gapirishga usta bo'lmagan deyapti-da. Usta bo'lmagan ekan yolg'on gapirishga.
Va deyapti, he observes that the ability to deca. Aytayaptiki, va shuni aniqlabdi. Yolg'onni payqay olish qobiliyati va yolg'on gapira olish qobiliyati umuman bir-biriga aloqador emas ekan. Endi shu hozir aytib o'tgan ma'lumotimga asoslanib, qaysi javobni tanlaymiz? Demak, yolg'on yoshligida yolg'on gapirgandan afsuslanadimi yoki yo'qmi? Yoshligida yolg'on gapirishga usta bo'lmagan ekan va uning bilimiga asoslansak, yolg'on gapirish, yolg'onni payqay olish qobiliyati va yolg'onni gapira olish qobiliyati completely unrelated. Umuman bir-biriga aloqasi yo'q ekan. Qaysi javobni tanlaymiz? Menimcha hamma topdi. Albatta not given bo'ladi. Chunki bu yerda regrets the lies he told as a child. Yoshligida aytgan yolg'onlarni afsus qiladi hozir degan gapimiz yo'q. Shuning uchun javobimiz not given bo'ldi. Not given. Hamma topdi, menimcha. Yaxshi, ko'rganingizdek, passage uchun passage 1 ga o'xshab ketma-ket keladi, faqat passage 3 qiyinroq bo'ladi. So'zlari, tekst o'zi umuman qiyinroq bo'ladi. Xo'p. O'zi asli passage 2 men uchun ham passage 2 o'zi passage 1 dan ham osonroq bo'ladi ba'zi. Chunki passage 2 da shunchaki sinonimlarni topish o'yini bo'ladi ko'pincha. Passage 1, passage 3 o'zi asli sal qiyinroq passage 2 dan ko'ra. Chunki passage 2 bilan passage 3 da siz o'ylanishingiz kerak, mana bunaqa true false not given savol berib qo'yadi. Siz bosh qotirib o'ylashingiz kerak. Keyingi savol deyapti. People who are good at lying tend to be good at detecting lies. Tarjima qiladigan bo'lsak, yolg'onni gapirishga ustalar ko'pincha uni demak, yolg'onni payqashga usta bo'ladi deyapti. Payqashga ko'pincha usta bo'ladi. Mana bu savolda ham menimcha tushunarli bo'ldi. Demak, aytayaptiki, people who are good at lying, yolg'onni gapirishga usta odamlar ko'pincha yolg'onni topishga ham usta bo'ladi deyapti. Bu ham o'zi birinchi gapdan chiqib kelyapti. Xo'p, hozirgina o'qigan gapimizda aytgandi. He observes that the ability to detect a lie and the ability to lie are successful are completely unrelated deyapti. Bir-biriga umuman aloqasi yo'q deyapti. Shu ma'lumotdan kelib chiqib, qaysi javobni tanlaymiz? Ya'ni yolg'onni payqay olish va yolg'onni ayta olish. Yolg'onni ayta olish bilan yolg'onni payqay olish bir-biriga aloqasi yo'q deyapti. Qaysi javobni tanlaymiz? Xo'p. Yaxshi, menimcha hamma topdi. Javobni albatta bu false bo'ladi yoki no deb bo'lsangiz ham bo'ladi. Xo'p, bu not given edi. 38 false bo'ladi. Chunki aytib qo'yibdi-ku, yolg'onni gapirish qobiliyati bilan yolg'onni payqay olish qobiliyati bir-biriga umuman aloqasi yo'q. Ya'ni bu degani yolg'onni ayta oladigan odamlar yolg'onni payqashga usta bo'lmaydi. Xo'p, keyingisi. Ekman has worked with poker players to help them lie more convincingly. Convincingly degani ishonchliroq degani. And aytayapti. Xo'p, keyingisi. Ekman poker o'yinchilari bilan ishlabdi. Ularga ishonchliroq tarzda yolg'on aytishga yordam berib. Endi aytayapti bu yerda, keyingi gapda Ekman nimaga qilyapti? Ekman poker o'yinchilari bilan ishlabdi va ularga yolg'onni ishonchliroq aytishni o'rgatibdi. Xo'p, bu yerda ikkita savolni ko'rib ketsak ham bo'ladi. Ikkinchi savolni ko'rib ketamiz. Xo'p, Ekman xo'p. Demak, jiddiy oqibatlari bor
turdagi yolg'onlarga ko'proq qiziqadi. Xo'p. Xo'p. All right, oxirgi savol menimcha tushunarli, demak, ikkita savol, 39-chi savolda, demak, poker o'yinchilariga yanada ishonchliroq yolg'on gapirish o'rgatgan deyapti Ekman. Ikkinchisida aytayapti, Ekman ko'proq jiddiy natijalarga ega bo'lgan, oqibatlari jiddiy bo'lgan yolg'on turlariga qiziqadi deyapti. Nimaga? Sumkamda. Xo'p. Endi tekstni o'qiymiz va javobni tajmoq qilamiz tekstni. Xo'p. Nima deyapti? He has been asked by people running for high office. Demak, o'sha katta mavqelarda ishlaydigan odamlardan undan iltimos qildi. Nimani o'rgatishi? O'sha publicda bo'lganda, ya'ni jamoat oldida yanada ishonchliroq bo'lishni o'rgat deb undan so'rashibdi. Lekin u rad etibdi. Bunaqa usulda o'zining texnikasini, ya'ni o'zining texnikasini bunaqa beodobliligidan yiroq. Qisqasi, bunaqa yomon narsalarga ishlatmayman debdi. He also insists that there are various kinds of lies. Shuningdek, u aytarkanki, har xil turdagi yolg'onlar bor ekan. A true lie can be identified having two essential characteristics. Haqiqiy yolg'onda ikkita xarakteristikasi bor ekan, xususiyati. Nima deyapti? Birinchisi, deliberate attempt to mislead. Mislead degani yolg'on gapirish degani, aldash degani. Mislead. Mislead. Aldash degani. Xo'p. Yana qaysi so'z bordi? Deliberate intent. Intent degani. Xo'p. Atayin niyat degani. Atayin qasddan xohish deganda o'sha. Demak, birinchi haqiqiy yolg'onda ikkita xarakteristikasi bor ekan. Birinchisi o'sha atayin yolg'on gapirishga bo'lgan nima edi? Niyati bo'lish kerak ekan. O'sha odammi? Aytayin yolg'on gapirmoqchi bo'lgan maqsadi bilan yolg'on gapirar ekan, o'zi bilmagan holda emas. Keyingisi no notification that this is what is occurring. Ya'ni aytayaptiki, ya'ni notification degani e'lon qilish. E'lon qilish degani, ya'ni e'lon bo'lmasa ham kimdir yolg'on gapirayotganini kimdir e'lon qilib qo'ymaydi deyapti. Ya'ni kimdir yolg'on gapirayotganini hech kim aytmas ekanda, hech kimga ma'lum bo'lmasa ham yolg'on gapirayotgan. Endi nimaga bunaqa deyotganini hozir tushuntiraman. Bu degani aktyor va poker o'ynaydiganlar haqiqiy yolg'onchi emas deyapti. Aktyorni bilsangiz kerak, aktyorlik qilish uchun albatta yolg'on gapirish kerak. O'zini qanaqadir yolg'on holatlarga soladiku axir. Qanaqadir kimdir o'lgandek ko'rsatish, kimdir sevgandek ko'rsatish axir kinolarda. O'sha ham yolg'on-ku o'zi asli. Bular kirmas ekan, chunki bularda aniq belgi bo'ladi yolg'on gapirayotgan. Keyin bizda poker o'yin bor. Agar chet elda poker game bor, mana bunaqa karta bilan o'ynaydigan o'yin. Shu kartada ko'pincha odamlar bir-biriga yolg'on gapirish kerak bo'ladi o'sha o'yinda o'ynash uchun. Endi shu o'yinda o'ynaydiganlar va aktyorlarni haqiqiy yolg'onchi desak bo'lmaydi deyapti. Chunki ular supposed to deceive you deyapti. Ya'ni deceive degani aldamoq degani. Xo'p, supposed to degani xo'p, kerak degani biror narsa. Kerak yoki kutiladi degan ma'no aytadi. Ya'ni aynan o'sha aktyorlar va poker o'yinchilari yolg'on gapirish kerak rostdan deyapti. Chunki it's part of the game. Bu o'yinni bir qismi. The same is true of flattery. Flattery degani xushomad qilish degani. Flattery xushomad qilish, kimdir maqtash, xushomad qilishga ham shu gapni aytsak bo'ladi. Bu tabiiy holat. Rostdan yolg'on gapirish kerak bo'ladi deyapti. Bular haqiqiy yolg'onchi emas deyapti. Xushomad qiladiganlar aktyorlar va poker o'yinchilari. Chunki bu o'yinlarda o'zi rostdan yolg'on gapirmasangiz bo'lmaydi deyapti. He prefers to focus on the kinds of lies where the lie would be in grave trouble. Grave trouble degani grave trouble. Jiddiy muammo degani. Demak, u qanaqa turdagi yolg'onlarga ishlatilar ekan? Qachonki yolg'onchi juda yomon muammoga tushib qoladi agar ularni topib olishsa va ularning targeti, ya'ni ular
mo'ljal qilgan odam target degani bu yerda. Xo'p, nima bo'ladi target o'zbek tilida? Xo'p. Qurbon degan ma'noga kelyapti. Qurbon. Ularni qurboni, ya'ni ular yolg'on gapirayotgan odam, ya'ni kimdir aldayotgan bo'lsa, aldanayotgan odam deganda, ularni aldanayotgan odam aggrieved bo'lib qolar ekan. Agar yolg'onni fosh bo'lsa, aggrieved bo'ladi debdi. Aggrieved degani juda xafa bo'lmoq sababi. Agar epova sizni sizga yomon munosabatda bo'lishdi. Aggrieved degani kimdir sizga yomon munosabatda bo'lib, siz xafa bo'lib qolishingizni aggrieved deydi. Endi shu tekstdan asoslanib javobni tanlaymiz. Qaysi javobni tanlaymiz? Xo'p, shu ma'lumotlarga asoslanib. Ey, 39-chi savol. U poker o'yinchilarga yanada ishonchliroq yolg'on aytishni o'rgatadi. 40-chida aytayapti, u jiddiy oqibatlari bor bo'lgan yolg'on turlariga ekman ko'proq qiziqadi, deyapti. 39-40. Qaysi javobni tanlaymiz? Target nishon degani, to'g'ri, zo'r tajriba qildingiz. Nishon. Bu yerda o'sha qurbon deyapti-da, nishon. Yolg'on aytilayotgan odam. Xo'p, 39 qaysi, 40 qaysi? Poker o'yinchilari haqida aytdi, to'g'ri, lekin poker o'yinchilarga ishonchliroq yolg'on aytishni o'rgataman, o'rgatibdimi? O'rgatganmidi? Xo'p. Yo'q. Menimcha hamma javob topdi. Demak, variantga qaytamiz. Shunda 39 not given bo'ladi, chunki berilmagan. Rostdan yanada yolg'on ishonchli o'rgatish haqida aytmagan. Va 40imiz 40 yes bo'ladi. No desa ham bo'ladi. 40 yes bo'ldi. Xo'p. All right. Mana sizga javoblar. So, answers shular. Yaxshi. O'zi oldin aytib o'tgandek, buni oldin ishlab chiqqan bo'lishingiz kerak edi. Men sizlarga o'sha ertalab jo'natib qo'ygandim. Hamma tarjima bilan ishlayaptimi o'zi? Mana bu yerga tarjimasini, tekstning o'zini sizlarga tekstni jo'natgandim. Shuningdek, uning ichidagi chiqqan hamma so'zlarni yozib chiqqandim tarjimasi bilan. 140 ta so'z chiqqan, 149 ta so'z chiqqandi. Hamma so'zlari berilgandi. Xo'p. Tarjima bilan ishlayapsizmi o'zi? Xo'p, o'zi ko'rganingizdek, hammasi vocabulary testda ko'rganingizdek. Mana men bu qarang. Oxirgi ishlaganimizda ham mana qarang. Shu grave trouble qanaqa parafraza bo'lyapti? Grave trouble. Grave trouble deb bu yoqda serious consequence deyapti. Grave trouble. Grave trouble serious consequence. Serious consequence deb parafraza qilyapti. Butun IELTS test, o'sha vocabulary test. Shu narsani esdan chiqarmaymiz. IELTS reading is a vocabulary test. Shu narsani esdan chiqarmang. Lug'at testi testi bu. The more words you know, the higher score you get. Qancha ko'p so'z bilsangiz, qancha ko'p o'qigan narsangizni yaxshi tushunsangiz, shuncha yuqori ball olasiz. Shuning uchun har doim tarjima bilan ishlash kerak. Tarjima bilan ishlayapsizmi? Yes. Rasm tashlab qo'yishni oching. Nima qilmoqchisiz? Aynan bugungini qilmadim. Qilish kerak edi. Xo'p, yaxshi. Tarjima bilan ishlasangiz, savollar ham ancha tushunarli bo'ladi. Hamma mavzular tushunarli bo'ladi. All right, bugunga shu edi. Videoni sizlarga o'sha save qilib jo'natib qo'yaman. Xo'p, hammasini tushuntirib bergan qismlari bor video shakli. Buni keyin ko'rib chiqsangiz bo'ladi.